Rustamjon, o'tgan safargi partiyalarda gibridlar, shvitlar hammasi keldi, mana tugadi. Va bugunga yana yangilar keldi. Yangilarda obunachilarimiz layklar bosib turishibdi, qo'llab-quvvatlab turishibdi. Mollar bor mana. Keskin, yo'q, narxi undan-da qulay qilib beraman. O'sha gap gap. Реальный mi? Реальный. Bugunga 11 million 500 dan buzovim bor, chiqarib beraman. Aka ukalar, laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turaverasiz. Zo'rlari faqat sizlar uchun. Arzonchi Islomjon akamizni xonadonlariga kelganmiz, bir qator ma'lumotlarni berib o'tamiz. Assalomu alaykum, Rustamjon uz kanalining ashaddiy obunachilari, bizni uzoq yaqindan kuzatib turgan aka ukalar. Nasldor g'unajin ishqibozlar, qadrdonlar, Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qatag'on Saroy qishlog'idamiz. Xudo xolasa, sizlar uchun arzonchi Islomjon akamizda yangi partiyalar. Ko'ring ko'pligini. Hammaga nasib qilsin. Bittadan layk turib qo'ying, Xudo xolasa. Namangan To'raqo'rg'on Qatag'on Saroy 17 may 2026-yil. Hafta Assalomu kuniga alaykum. Yakshanba. Assalomu alaykum sizga ham. Obunachilar, assalomu alaykum. Hammani chorvasiga barakasini bersin. Har doimgidek. Bizda bunday bo'lib ketadi. Mana shu yerdan yana ana shunday sekin tushib ketaveramiz. Narxlar qanaqa bo'ladi? Narxlar sensatsiya bo'ladi. Barakasini bersin. Chiroyli bo'ladi, chiroyli qilib narxlarni qulay qilib beramiz. Yemoq ichmoqlar sinovdan o'tdimi? Yemoq ichmog'i har doimgidek-da. Va keyin mana shu mollarga 10 kunga garantiya beraman yemoq ichmog'i. 10 kun. Bir hafta ham yo'q. Доставка qanaqa? Доставка vodiy bo'ylab har doimgidek o'ylashmang. Qisqasi, 12 viloyatga доставка qilib beraman. Kelishilgan holatda. Доставка qilib bergandan keyin o'zlari arqon nuqta olishadimi, nima bo'ladi? Bizda bilyapsiz, orqa nuqta bonusi ey. Yo'q. Ya. Boshlayverdik. Orqa nuqtasi bilan yetib boradi. Shunday belashadi, yem hashagini solib Boqishaveradi. boqishaveradi. Agar mabodo uka, men imkoniyatim yo'q, doktor puktor tanimayman, лечение pechene vitaminlargacha qildirib ber deganga qildirib ham beraverasiz. Iya, albatta. Shuni ukolni qildirib, video qilib, mana nechta mol olishsa, 10 ta olishadimi? Hammasini olishadimi? Shunday belayman-da, bir boshqatdan лечение sini qildirib, video qilib, shunday mana bo'ldi, ketyapti deb jo'natib beraman. Gap yo'q. Boshlayverdik. Qaysi tomondan boshlaymiz, aka? Boshidan ketaveramiz. Zo'ridan ha? Zo'ridan ketamiz. Aka ukalar, birinchisiga mana. Российский. Zo'rdan zo'ri sizlar uchun. Ushlab Yerlarni turing. ko'ring, buni ostilarni. Ushlab turing. So'skalarni qarang. Bir tomonga qarab ushlab turingchi. Qani. Buzakani qarang. Aka ukalar, joning sog' bugun. Hozirdan shunchalik ekan, ey. Shu har doimgidek men aytaman, qidirib yurmaysizlar, obunachilar. Bitta yechib aytaman. Shunday qo'lga kiradi. Aha. Xudo xohlasa, katta o'g'inda boru. Bitta so'skasidan 5 litrdan sut bersin. Men niyat qilib qo'yaman. Ey, gap yo'q. Birinchisi, aka ukalar. Mana sizlar uchun. To'qol. Ha? Yegan to'la, Xudo xohlasa. Aha, nasib. Mana qarang. Turishlarimiz. Aka, bo'ylari necha? O'yla 1.17. 1.17. Plyusda. Plyus. Xo'p. Yurish turishi, sihat salomatligi, aka ukalar, joy joyida, xudo xolasa. Bitta yurgizib qo'yingda mol. Bu qarang, ostin. Joning sog' bugun. O'ta ideal ekan lekin mol. Ha? Mol. 1.17. Ishqibozlar, bu qarichim yetmaydi. Mana qarabsiz. Yo, belini ko'ring, o yelkachi. Yelka ham вообще. Qisqasi, Aka. molni maqtash emas. To'rtta tuyoq bitta kalla. Nech pul? Buni narxi Sut bilan zot deng. Sut bilan zotqa. Sut bilan zotqa ketdi mana. Mana bunga 18 million 500 berishadi. 8,5 demang endi, aka. 18 million 500 mingga xayrini qilib beray. Aka, bu ozmoz. Bormi ataganingiz? O'tib qo'ying, telefon qilsa yana o'tasiz. Laykni bosinglar, 200 ming o'tdim men. Yo'q, unday demang. Tekisga gaplashaylik, aka. Bitta zo'ri kelib qolibdi deb endi. Tekkizgami? Hı. Sizni sazangiz o'lmasin. Barakasini ber. Obunachilarni xursand bo'lsa, olishsin mana. Maza qilib boqsin. Gap yo'q. Aka, navbatdagilar. Navbatdagilar mana shu ikkitasini bir joyga qo'yib beraman. Bir juft. Jup. O'ylan o'lchab qo'yaymi? Реальный bo'ladi. Ha, jonivor, saqchini chaynab turadi demoqchi edim. Saqchini ham chaynamay qoldi. 1.15 plyusda ekan bu. Ha, chaynab turdi. 1.15 plyusda. 1.15 plyusga. Ikkovi ham 1.15 plyusga olishaveradi ikkalasini ham. Yeching. Ikkalasi bir joyda. Yechib, ha, chiroyli qilib, ha, obunachilar. Aka, hamma molni bir tuyog'ini ko'rsataylik. Bo'ldi. Hamma tomonni ko'rsataylik. Olishmasa ham, ko'rib maza Ha, qilsinlar. shunday. Birinchisi, aka ko'raman. Joning sog' bo'lsin. Ishqibozlariga. Bo'y bastalari? 1.15 plyusda ketdi. 1.15 plyus. Xo'p, oldi ko'krak qismiga e'tibor bering, kengina. Xo'p, 1.15 plyusga birinchisi, aka ukalar. И mana ikkinchisini ko'ring. Badanni qarang tozaligini. Hozir oladan baqa chiqsin. Mana quyoshga chiqaring. Qani, jamoa. Joring sog' bo'lgur, aka ukalar, ishqibozlariga. Mana sizga. Va buni ham so'zkasini qidirishmaydi. Qani? Voy jonivor, gap yo'q. Bo'ylari necha, aka? Bu ham shu bo'ladi. Necha? Bo'ldi, buni 1.15 ga olishsin. Bo'yidan shu. Buni ham Ikkovini 1.15. ham 1.15 dan olishsin. 1.15 dan, ha? Ha, bo'yidan hani. Ikkalasi. Plyus qilmanglar, 1.15. Bo'ldi. 14 dan olishsin mana. 1.14 dan olishsin. 1.14 dan ketdi bo'yi. Olib kiravering. Ketdi navbatdagilar, aka ukalar. Bu qarang. Yana bitta ko'rsatib qo'yamiz. Aka, narxi muhimi. Narximi? Ha, molni Narxiga ko'rsatdik. kelsak, narxini buni sensatsiya qilaylik. Qo'lni beringchi, bitta shu obunachilarimiz maza qilib boqsin. Mana unga 16 milliondan bir joyga ketdik-ku, 32 millionga ketdi. Ya, avlodim aka, qo'lingizga ham qo'yib yuboring, ko'p ketyapti. Yaqin qilib gapiring, chiroyli qilib. Bo'ldi, 200 mingdan tushdim mana. 200 ming bo'lmaydi. Dadil tushuncha bitta. Qisqasi ketdi, Ha, mana shu, ha. mana shu narsa. Ha, Ha. ha. Sut va zotga boqaman uka, moling zo'r ekan deganlarga laykni bosib qo'llab-quvvatlarga ketdi 15 Nechi million bo'ldi? 600 dan ketdi ana. 15 million 600 dan. 15 million 600 dan bir joyga ketdi. 16 dan 32 emas, 15 million 600 dan. Ha? 15 million 600 dan bir joyga ketdi. Tamom. Yarimdan 15 deb qo'ysak bo'lmaydimi? O'zlariga o'tib beraman. Bo'ldi. Lekin plyus minusi bor. Qaysi birda plyus? Targ'ilda plyusmi? Ikkovida bor. Qilib beraman. Yakkalikka anaqa narx, to'g'risi. Ha, bitta bo'ldi, olaman bo'ldi, deganga anaqa narx. Hisob. Haligi. Aka ukalar, jupiga ketdi 15 million 600 ming so'mdan ma'qul kelgan odam telefon qilsin. Lekin chiroyli narx bo'ldi. Mana shu mol bitta yelkasini ko'rsatib qo'ydi. Muqay. Mana. Bir qarich boriga ochyapman. To'ygan. Xo'p, ketdi navbatdagilar. Navbatdagi ikkita mana bu yerda gibridimiz bor. To'qol. Ikkovi ham заводской. Ha, ikkalasi ham. Ikkalasida ham shox yo'q mana. Заводской to'qol. Hop. Mana oqbosh. Mana. Oldi o'nganni ham bor. O yurishni ko'ring o. Dumni ko'tarib yurib qolganlar aka. Baqa keladi. Yedimdi. Yurishni ham biladi-da bu, yurishni ham. Aka ukalar, mana ishqibozlarga. Yangilik bu. Jayhun bu. Aha. Ikkinchisiga ketdi mana. Ikkinchisi. Aka Bunisi ukalar. ham o'sha to'qol varianti bu ham. Ikkalasi ham oqbosh gibrid, xudo xolasa orqa keti yaxshi vajlar. Mana. Olib kiravering. Xudo xolisa gigant bo'lib ketadi. Nasib aka, sababini qilsa hammasini ham xudo xolasa foydasi bor. Molni olib boqib qo'yishaversin. Mana shu kunlarda mol olishsin, mana shu kunlarda. Chorvada baraka. Mana shu kunlarda olishsin, ertaga hayit o'tgandan keyin ko'tarilib ketishi hech gap emas. To'ppa Uni Alloh biladi-yu. To'ppa to'g'ri. Chiroyli qilib, xudo xolisa narxlarni Nechi pul, aka, jupi? ikkovi bir joyga. Yaqinroq Ikkalasi bir gapiring. joyga 14 million 800 dan ketdi, qo'lni bering. 14 million 800 dan. Ha, 15 milliondan demadim, buzib qo'ydim. Ba, buzib qo'yasiz deysiz. To'g'ri. 14 million 800 dan. Ha, Moz bonus qilib bering. Bonus ha? Ha. Laykni bosishadi, ha? Bo'ldi. Yomg'ir qilishadi, aka. Bo'ldi. Obunachilar, laykni bosib qo'yinglar, voy. Pulni emas, u layk. Shunday bosib qo'yinglar, obuna bo'lmaganlar, obuna bo'lib qo'yinglar. Bunaqa chiroyli, arzon, xudo xolisa pul yengillarni olib kelamiz. Mana bunga ikkalasiga 14 million 500 dan ketdi. Baraka. Xayr kamini qilib beraman. Aka ukalar, 14 million 500 ming so'mdan jupiga ketdi. Ma'qul kelgan odam telefon qilsin. Bo'yini o'lchab qo'yay. Necha? 1.10 plyusda ekan. 10 pul. 1.10 plyusga olishadi. Nechta? Navbatdagi. Mana shu yerda sensatsiya bo'ladi hozir. Soni nechta? Soni 5 ta, 5 tasini bir joyga qo'yaman. 5 tasi bir joyga qo'yaman. Bo'yidan ketdik birinchi. Xo'p. Bo'yidan ketdik. 1.10 plyusda ekan. 10 pul. Bola bilan teppa teng mana shunaqa. Badani qarang, tozalagan. Ha. Yalt yalt, aka ukalar. Yaltillagan variant. Ketdi mana. Oldini qarang, molni oldini, o'ngayini. Mana. Ketdi, hop. Birinchisi. Ikkinchisiga. Oqbosh. Oqbosh boqaman degan ishqibozlarga. Oy, yurishni qarang, yurishni qarang. Oy. Joning sog' bo'lgur deb qo'yadi-yu. Mana. Turishi ham bir dunyo, qabul. Ot ekan. Ot. Bu ikkinchisi. Bu ikkinchisi. Aha. Mana uchinchisiga oqbosh bu. Mana. Aka ukalar, uchinchisi kindigi bor variantidan. Orqaga keta yaxshisidan. Va joning sog' bo'lsin. Zo'r buza ekan mana shu. Birinchilari mana ketdi olasidan. Ola. Nuqta ham o'ziga yarashib turibdi, qarang. Qizil nuqta taqib. Rossiyskiy deb qo'yiladi. Rossiyskiy. Mana. Ola paroda ishqibozlari. Xo'p, 5 ta. 5-chisiga keldik. Beshinchisiga shved beshik. Beshinchisi shved. Orqa korobkani ostilari oppoq. Mana oq quloq oq tumshuq. Kechani baqab o'tgan. Peshonasi, yurakchasi ham bor ekan. Ha. Ana. Nechi pul aka? Pulimi? Ha. Puli. Kel. Bularga 14 ham yo'q. 13 million 800 dan ketdi. 13 million 800 ming so'mdan zo'r narx aka. Bitta bonus qilib bering to'g'risiga. To'ppa to'g'ri aytasiz. Shu an o'ylanib. O'tgan safar 5 dan 13 million 800 dan qo'ydimmi? Ha. Ha? Mana bunga 100 mingdan kam berishadi. Ularga siz beraman. Telefon qilgan odamga savdosi bor ekan. Telefon qilgan odamga savdosini chiroyli qilib. Aka ukalar, 13 million 700 ming so'mdan qo'yildi, yana savdosi bor. O'sha har doimgiday Rustamjon. Tanlab olishga ozmoz pilisi bor, ha? Ozmoz pilisi bor tanlab olgan. Stop. Xo'p, ketdi navbatdagilar. Xo'p, navbatdagilarda mana jersi deyishadimi? Nechitasini bitta qo'yamiz? Bu yerda ikkitasini bitta qo'yamiz. Mana shu buzoqni chiroyli qilib narxini hali bonus qilib o'tib beraman nariga. Ha, uchinchisini. Uchinchisini. Bu ketdi. Birinchisiga aka ukalar. Birinchisiga. Uchtaligimiz birinchisi. Bu ko'zlarni tim qoraligini qarang mana. Qani. Qani? Ha, jo'na. Ostlari, oq yelin. Ikkalasi. Kosada kelyapti. Qani jana? Oo, ana. Tumshuq aka ukalar, pushti tumshuq. Tumshuq. Bu ham gibrid. Oldini qarang, oldin. Voy, Oldin jo'na. o'rganib qarang. Turuqlarni qarang. Zo'r mana ekan mana shu. Yerga yaqin. Yaxshi sigir bo'ladi. Bo'yi teng ekan deb uchtasini bitta qo'yaversam ham bo'ladi. Lekin obunachilaringizni haligida boshida gapirib qo'ydimmi? O'sha gap gap. Bonusiini qilib beraman. Ha, uchtasini bitta qo'yasizmi? Yo'q. Ikkitasini bitta qo'yaman bu uchta. Ikkitasini ayting unda narxi. Bu ikkoviga. Ha. Bu ikkoviga. Bularni o'lchab qo'yinglar. O'lchang. Deyarli bir xil ekan kelasiz. Metr tagi yerdagi. 1.5 plyusda ekan mana. 6, 7 Aha. atrofida aylanyapti. 5 plyus, xo'p. Любой joyga, любой kanalga hammasini narxini solishtirib olishadi. Aha. Mana bunga 12 million 500 dan ikkovi bir joyga ketdi. 12 million 500 dan 12 million 500 dan Rustamjon bozorda ham menimcha berib qo'ymaydi. To'g'ri, to'g'ri. To'g'rimi? Agar qimmat bo'lgan bo'lsa tushib beraman men. Tushing bitta. Qimmat bo'lmadi, yaxshi bo'ldi. 100 mingdan kam berishadi. 12 million 400 dan uylarga yetib boradi. Har doimgiday mana ketdi. Uylarga yetib bormaydi, telefon qilsa yana kamini qilib berasiz. To'g'rimi? Rustamjon hammasi savdo uchun. Apteka emas bizda. Apteka emas, o'ylashmasin. Savdo uchun ketyapti. Gap yo'q. 12 million 400 dan aka savdosi bor. Bonusmi bu aka? Mana bu o'sha bo'yi teppa tengashlari. Mana shu ikkalasida. Kecha ingichkaroq ekan. Ha, sal ingichkaroq. Buzakda, buzak. Kelajak. Ha. Kelajak avlod. Voy jonivor, o'ta haligi. Hamma zoyim deb qo'yiladi, shunaqasidan ekan. Bitta oshini ko'rsatib qo'y, mana shuni. Oh, yelin Rustamjon. Kosada kelyapti bu. Men bilasiz bizda anaqa faqat sutga, xudo xolisa. Nechi pul? Sutga olishadi. Mana bunga 11 million 500 ga ketdi mana. 11 million 500. 11 million 500 ga ketdi. Barakasini. Barakasini bersin. Aka ukalar, aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa. Bugunga shular. Bugunga shular. Laykni bosib turasizlar, obunachilar. O'sha har doimgiday chiroyli qilib narxlarni aytdik. Xudo xohlasa, telefon qilaveringlar. Kelishtirib, chiroyli qilib uylarga jo'natib. Barakadan keyin доставка umuman aytilmaydi. Baraka bo'ldimi, uylarga yetib boradi. Vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab ketdi. U yoqqa kelishlar, aka ukalar, aloqa Ketdi. chiqaverasizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, olganga sotganga Alloh barakasini bersin.